Assalomu alaykum. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqarishda davom etadi. Dunyoda qancha odam bo'lsa, shuncha taqdir va shuncha qismat bor. Har birini hayoti o'qilmagan bir kitob. Biz esa yangi sahifalarni varaqlashda davom etamiz va bugun otasini didoriga to'yib ulgurmagan qizning ko'z yoshlarini artishga harakat qilamiz. Undan avval esa bu yosh oila bilan yaqinroq tanishamiz. O'lganini sezmaganman-da, qaytib keladi deb yashaganman. Baribir otda yaxshida. Oddiy bo'lsam, oq ko'ylak kiysam bo'ldi. Baxtlimiz Telegram manziliga kelayotgan xabarlar orasidan tanlab olingan murojaat egalari bilan yaqinroq tanishish maqsadida Toshkent viloyati Piskent tumaniga yetib bordik. Men Nazar Vakrom, 1992-yil 25-avgustda tug'ilganman. Piskent tumani da tug'ilganman. Men Nazar va Navbahor, 29 yoshdaman. Toshkent viloyati Piskent tumanida tug'ilganman. Mana shu holda to'lib o'sganman. Ikkita farzandimiz, bitta ukam bor. Dadam ta'sischilik qiladi. Opam ishlamaydi. Uyda bo'ladi. Yoshligimdan 5-sinf va 6-sinfdan bozorga chiqardim. Arava tortardim. Uyda yetishmovchilik bo'lar edi. Qiynalganman apcha. Hamma xohlagan kiyimini kiyardi. Bilmadim. Meni ham ko'proq ukam yaxshi ko'radi. Unga ko'proq e'tibor beradi. Aytgan narsasini oladi, aytgan narsasini kiyadi. Ajratildim deb o'ylayman. Unga yaxshiroq, menga yomonroq gapirganini o'zimga shunday tuyuladi-da. Keyin o'shining jahlim chiqib ketadi. Nega uytasizlar deb o'zimdan savol beraman. Bunchalik qiynalish kerak emas deyman-da. Aziz o'rtoqlarim qanday ularni uyiga borsam boshqacha-da. Ha, shu yoshga kirgan bo'lsam derga yurardi. Oilada ikkitamiz. Akam bor, men. Onam bor hozirda. Dadam 1 gektar bog'i bo'lgan, uzum bog', olma bog'. Shu yerda dehqonchilik qilib yurganda, dadam o'zi shu qishloqdan bo'lgan. Onam Namangandan bo'lganda, onam bilan tanishgan, uydagilari to'y qilib bermaganda buyotga kelib yashagan, qiynalgan, keyin u yoqqa ketib qolganda dadam bilan. Ketgandan keyin yaxshi, u yoqda rosa yaxshi yashaganmiz, boshqa qilganmiz. Qaytish qilgandan keyin shu yoqqa olib kelib ko'mdikda. Dalada yurib, daladan kelgan shu bilan uyga kelib ovqat ichgan, boshqa qilgan, biz yosh bo'lganmiz. Shunda ham o'lganini sezmaganman-da, qaytib keladi deb yashaganman. Baribir otda yaxshida. Sog'indim. Armon bo'lgan joyi rasmga ko'p tushmasdi. Rasmlar yo'q. Bittagina rasmi bor edi. U ham xira. Shu armon bo'lib qolgan. Ota diydoriga. Mehriga to'ymagan Navbahorning bo'g'ziga tiqilgan alamni padaridan erta ayrilganlar tushunar ehtimol. Shu bilan bu yoqqa biz ham ko'chib keldik, uyni sotib. Akam qo'ymadi. Otam urug'i bor deb, amakilarim bor deb shu yoqqa ko'chib keldi.
Hamma narsa yaxshi o'tgan. Dadamdan keyin qiynalgan bo'lishimiz mumkin. Ungacha qiynalmaganmiz. Kollejda o'qidim. 2-chi kursgacha o'qidim. Keyin bu yoqqa ko'chib kelganimizdan kollejda qolib ketdi. Diplom ololmadim. O'tkaz olmadim. Imkoniyat bo'lmadi. Akam ustachilik qiladi. Shu paytgacha ustachilik qiladi. Uy ko'taradi, remont qiladi, boshqa qiladi. Onam uyda. Bu yerga kelgandan keyin akam uylandi. Birinchi turmush o'rtog'im 25 yoshimdami uylanganman. Opam topgan. Sochi o'g'i o'zlari borgan, men ishda bo'lganman. Uyga kelsam, senga kelin topib qo'ydik, borib uchrashib ko'r dedi. Bo'pti dedim, borib uchrashdim, gaplashdim. Keyin to'y bo'ldi. Yaxshi edi. Keyin 2 oymi birga yasharakda. Nimadir janjal bo'lardi. Onam bilan urushib qolaverardi. Nima bo'lsa, uyga ketaman deb turaverardi. Yo, qo'y, yaxshi bo'lib ketadi desa, yo'q. O'p, ketasan, mor ketdim. Keyin shundan ketdi, oxirgi marta shu 2 oydan keyin 2 marta ham 3 marta bordim. Onasi aytdi, bormaydi endi, sen bilan yashamaydi dedi. O'z bilan gaplashganimda sizdan anonim yo'q dedi. Oyjondan jahlim chiqadi dedi. Shunga bormayman dedi. Boshqa joydan yer sotib oling, uy quring, keyin boraman dedi. Men sharoitim yo'q unaqa yer sotib olishga, uy qurishga hozirdan. Zo'rg'a pul topayotgan bo'lsam dedim. U bilan ajrashganimdan keyin bir 2 yilmi Toshkentda qurilishda ishlab yurdim. Dalaga chiqqanda bular ham chiqib yurgan. Shunda tanishganmiz. Tez chiqishib ketar edi-da. Bir kun o'ziga aytdim. Nobahorganim uylanib ajrashganman dedim. Menga yoqib qolding dedim. Keyin aytdi, hozir o'ylab ko'rayin dedi. Ertaga dedi, aytaman dedi. Opamga aytdim, yashaydigan sen dedi. O'zing hal qilasan dedi. Birinchisini ana qildim dedi. Yashalmaring dedi. Endi o'zing to'g'ri o'zing yasha dedi. Xo'p, mayli dedim. Sevishib yurdik. Shu bilan keyin bulardan borgandan keyin meni onam bermayman deb turib oldida. Xo'jayinim birinchi turmush o'xshamaganda o'xshamaganligi sababli ikkinchi xotin bo'lib tegasanmi degan sababda onam ko'nmadi. Lekin yaxshi ko'rganim uchun tegaman deb turib oldimda. Bir kun abitlarda bordim, opasini o'zi bilan gaplashdim keyin. Telefonni aytdi, menga bermayman. Keyin shu ertasiga bordim, aytdim. Qiz yaxshi ko'raman dedim. Birinchisidan shuna bo'lgan deb hammasini ochiq-oydin aytdim. Shu borib gaplashganimdan keyin Nobahorda opasi aytdi, uyingdagilar kelsin dedi. Gaplashib ko'rayin dedi. Uydagilar borib keldi, rozi bo'ldi. Menga to'y bo'yi kerak emas degan gapni onamga ham aytganmanda. To'y kerak emas, shunday boraveraman degan gapni aytganman. Hozirgacha aytadi, armoning yo'qmi qizim? Bitta oq ko'ynak kiyish. Masalan, men o'zim armonim bor dedi. Shu paytgacha kelgan bo'lsam, fata ko'ynakda kiygan kelinlarni ko'rsam, armon qilaman dedi onam. Onam o'zi ko'ynak kiymaganda karantinda to'yimiz bo'lganda, keyin bu ko'rsatuv chiqqandan keyin sizlarga kinoyim yozganda, men yozmanglar qo'ying deganman. Opam turtki bo'lganda shunday ham, menga hozir armon shu, qizim ertaga baribir senga ham armon bo'ladi deb onam turtkisi bilan chiqqan joyim shu. Bu yoqqa chiqamiz deganimda o'zi qarshilik qildi xo'jayinim. Yo'q, chiqmayman dedi, yig'ladim. Masalan, birinchi turmushida oq ko'ynak kiygan xotini armon yo'qda, menga armon bo'lib qoladi deb yig'laganimdan keyin rozi bo'ldi. Birinchi marta anov qo'y hamma gapiradi, ustingdan kulgandek bo'ladi dedim. Bu aytdi, meni yaxshi ko'rasin dedi. Menga oq ko'ylak kiygizmaringiz dedi. Nobahorga armon bo'lib qolmasin dedimda, bo'pti mayli qani dedim, yoz dedim. Sen uchun mayli chiqaman dedim. Bitta armonim ana shuda, shu kelin ko'ylak kiyish. Sinfdoshlarim, mahallada to'y bo'lsa, men ham ko'ynak kiyib tegsam bo'lardi-yu degan armon bo'lgan. O'ylamay qo'ydim. Ko'ynak kiyganlarni ko'rsam, ichimdan zil ketaman. Yetbetdan qarz ko'tarib o'zim
qilmoqchi edim. Chunki dadam aytdi, men senga bir marta to'y qilib men biyani o'zing qil dedi. Hamma narsa tayyor, mana Mercedes motor, Zaxlarni o'tib, alayh hammasini topshirib qo'yganmiz, biyani karantin boshlanib qoldi. Navoxir aytdi, men ham kelin ko'ylak kiyishim kerak edi deb qoldi. O'shanda keyin karantin boshlanib qolganda. Turmush qurganimga 4 yil bo'lyapti. Bitta farzandim bor. 3,5 yosh bo'ldi. To'rga ketyapti. Vremenkalarda turib yurdik-da, yaqinda bu yoqqa qaytib keldik. Oilada har xil narsa o'tadi, boshqa qiladi. Erim qaynatam bilan urushib qoladi, qaynanam bilan urushib qoladi. Shuning orqasidan ketib qolardik-da. Endi yaqindan keldik bu yoqqa. Qurilish boshlandi o'zim uyda oldim. Pichana pul yo'qsam, nomingni o'tkazib olasan deyapti. Deylik, xudo xolasa ko'tarib olsam, keyin sekin nomingni o'tkazib olaman. Toshkentda Bardam ko'lda tekstil bor. Bu yerda ishlayman. Upakovkada. Men dalada kunlikka chiqaman. Bir-birimiz gapimiz bir-birimizga yoqmay qolgan vaqtda aytaveraman, lekin o'zi tegmasligim kerak edi degan gaplarni gapirman, lekin yaxshi ko'raman. Shuncha payt ketib qolgan bo'lsam, boshqa qilgan bo'lsam, xo'jayinim yaxshi ko'rganligi uchun qaqa bo'lsa ham boradi. Ayni paytda Akrom va Navbahor turmushning mushlaridan xulosa chiqargancha sabr va shukr bilan yashab kelishmoqda. Bu oilaning baxti to'kis bo'lishi uchun yetishmayotgan narsa bu oq libos va to'y bazmi. Erim kelib, guldasta berishini xohlayman. Zaksdan o'tayotganda ham uzuk taqishlarni xohlaganman. Hozir zamon avilashib ketgan-ku. Ko'rsam aytaman. Dadasi menga mushdim. Uylanmagansa deb aytaman. Nikoh huzuriga bermagan. Hozirgacha aytadi. Olib beraman deb aytadi. Oyligim olay, olib beraman dedi. Mahrga hali ishlansa bermayman, endi olib beraman. Nasib qilsa men birinchi oylagim chiqsa beraman debdim. Oddiy bo'lsa ham oq ko'ylak kiysam bo'ldi. Onam xursand bo'ladi deyman. To'ylarga borsa onam ham aytadi, qizim shuna qilib tegmagansan deydi. Opam ham armon bo'lib qolgan deb o'ylayman. Navoxir ayolim shu baxtli bo'lsa bo'ldi. Shu nima desa o'sha. Imron bilan ozodani ko'p eshitamiz. Kalonkalarga qo'yib olib ham eshitamiz dalada. Xudo xohlasa shuni aytaman deb sheriklarimga ham aytaman-da to'g'risi. Ota-onamizga gul bersak boradi qaynonam ham yaxshi. Oyjon, shunga yozuvdik chiqaykmi deb chiqinglar dedi. Umuman qarshilik qilmadi. Qaynotam ham qaynonam ham chiqinglar dedi. Oyjon shu kelar ekan desam kecha ham rosa xursand bo'ldi. Va mincha yaxshi deb ko'p aytaman. Oyjon, meni ham oq ko'ynak bilan olib kelsa bo'lardi o'g'lingiz. Degan gapni ko'p aytganman. Lek onamga ko'p ayta olmayman, chunki o'zim qilganman bu ishni. Navbahorning achchiq ko'z yoshlaridan ma'lum bo'ldiki, to'y uning uchun shunchaki xohish emas, balki katta bir orzu ekan. Biz ana shu orzuni amalga oshirish uchun harakatni boshlaymiz. An'anaga ko'ra to'yga tayyorgarlikni kelinimizga ko'ylak tanlashdan boshlaymiz. Bunda bizga Zarhal Plaza to'y liboslari saloni yordam beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zarhal Plaza to'y liboslari saloniga xush kelibsiz. Keling, sizni ko'ngillarimiz bilan tanishtirib o'taman. Keling. Navbatdagi kelinimizni ham xush muomala bilan kutib olgan Maftunaxon Navbahorni barcha oq ko'ylaklar bilan tanishtirib chiqdi.
Nazira bo'lgan to'ylarimizda qarang, oldi qismlari tugmachalar bilan qilingan juda ham chiroyli variantimizda. Bular fransuz gipyor deydi, juda ham nejni gipyorlarimizda. Mana qo'llariga ham e'tibor qilasiz. Qo'l ishlari bilan qilingan. Oldi qismlari ham yopiq, asosan gipyorlar bilan qilingan. Zarhar kelin ko'ynaklar saloniga olib borishdi. Oq ko'ynak ko'rishga taklif qildi. O'tga kirganda juda ko'p oq ko'ynaklar bor edi. Qaysi birini tanlashni bilmay qoldim. To'g'risi, o'zini tanlaganini berishdi. Rahmat ularga ham kattakon. Kuyovimizga sarpo tanlashdan oldin sartaroshga olib bordik. Qo'li gulusta Umidjon Akromjonning soch-soqollarini tartibga keltirib, to'yga tayyorlab berdi. Birinchi o'rin sartaroshga bordi. Umid degan bola ekan, kulib kutib oldi. Sochlar to'g'rilab qo'yildi. Yaxshi bola ekan, bu bolaga ham rahmat degan Umid degan bola. Ana endi kuyovimizni kostyum shim do'koniga taklif etamiz. Doimiy hamkorimiz Ideal do'koni yana bir kuyovimizga kostyum shim sovg'a qildi. Buning uchun ularga minnatdorlik bildiramiz. Kostyum shim tanlashga bordik. Ko'p kostyum shimlar ko'rsatdi. Keyin o'shitdim, tanlarim, mana shu kostyum shimni tanlarim. Kengroq olgan ishimiz 15 mingdan 20 mingdan past qolib shu bana o'shda tikuvchilarim bor ekan. Qisqartirib o'zimga moslashtirib berishdi. Eslab yurasiz dedi. Kostyum shuni beradigan joyiga ham rahmat. Navbahorning kelinlik obrazini yakunlashni mahoratli stilist Shahloxonga topshiramiz. Makyaj qilgan Shahlo opaga ham rahmat. Qanaqa qilay dedi. O'zingizga yoqqanini qilavering dedim. Chiroyli qilib qo'ydi. O'zimga yoqdi. Salonlarga borganman, lekin bu darajada chiroyli qilmaganda. Men kutgan shukrun nishona Bashang obrazda butunlay o'zgarib ketgan kuyovimizni endi qora tulporga mindirib, rafiqasining yoniga olib boramiz. Yoldan chiqdik, qora Mercedesmi, qora mashina turgan ekan. Keyin bu yoqqa kelinimiz olib kelishga keldik oldiga. O'zbegim restorani Baxtlingiz loyihasining yana bir savobli to'yiga hissa qo'shish uchun Faytek zali eshiklarini ochdi. Restoran xodimlari va Baxtlingiz jamoasi bugungi to'y bazmi uchun munosib tayyorgarlik ko'rib qo'yishdi. Dasturxon bezatilgan, shirinlik va to'y torti keltirilgan. Darvoqa, mazali maxsus to'rt pazanda qandolachi Mahfuzaxon tomonidan taqdim etildi. Uzoq yaqindan mehmonlar ham yetib kelishdi. Mana nihoyat navbahor oq libos kiydi. Endi uni ko'zlarida armonli yoshlarni emas, sevinch va baxtiyorlikni ko'rsak ne ajab.
shahzodalardek yasanib olgan kuyovimizning qo'liga yetishmayotgan kelin guldastasini Akromjon tutgancha ming bir hayajon bilan navbahorni qarshisida paydo bo'ldi. Sen kutgan bu kun, men kutgan shu kun, nishona bishonma intilga. Sen bilsang yurgan yo'llarim namuna, ko'plarga dars bo'lib Kelin ko'ynagim kiyib, xo'jayinni kutdim. Gul berdi, orzuim shu edi. Oq ko'ynakda gul berishini, chiroyli bo'lib ketibsan deb. Ko'ynagim yarashibdi. Kasbimizdan yarashdi. Ochilib ketibsan. Bu uchrashuv onlari uzoq orzu qilinganidek, uzoq yillar unutilmasligi aniq. Tosin kimi tanımaya kaldı. Ne çırhalı bu kez işte. O çıl kez işte diye. Kasım şunlar yaraşıp da dedi. Mana shunday bo'lsa muhabbat Seni baxting uchun kurashmoq Men uchun edi sharafli urushda yutmoq Turmush o'rtog'im bilan qora mashinaga o'tirib to'yxonaga keldik Kelsak hamma bizni kutyapti Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, baxtlimiz loyihasida xush ko'rdik sizni. Ana endi keling birgalikda biz bugungi loyihamizni juftliklari Akrombek va Navbahorni sizni chiroyli qarshilaringiz bilan kutib olamiz va albatta baxtlimizni maxsus qo'shiq bilan. Marhamat. Ne sinovlardan o'tgan bu, ne sabrlardan o'tgan bu. Shukronalarim ayta ayta mehrga yuz tutgan baxt bu Oqibatda sharaflimiz shu kunlarga biz loyiqmiz Qarang qanday oilamiz Baxtlimiz kirib salom so'ganimda dadam bo'lganda ham yaxshi bo'lar uni nasi yo'q otam yo'q bo'lsa ham akam bor endi shu yerga chiqishimga ham akam bilan kinoyim sababchi shular yozdi ularga ham katta rahmat deyman qanday samoviy qislar bu Qandayin muqaddas nom bu Shukronalarin ayta ayta Xotirjam makon oilam bu Vafolikda sharaflimiz Muhabbatda farahlimiz Qarang qanday oilamiz hamma kutib qaymaydir endi mahallada yozim aytib bitta ko'rishini boshqacha qaraydi men bu yerda umuman boshqacha qarashlar bo'ldi xursand hamma
Bunlar ham o'ylagan, shular ham to'y bo'ladimi? Ko'rayapman, kelin ko'yladi, kasbim shunda deb o'ylagan. Ko'rganiga boshqacha bo'lib ketdi odamlar. Xursand bo'lib ketdi, lekin hamma. Bahor, aynan bugun sizni yaqinlaringiz barcha qadrdonlaringiz yoningizda chiroyli kuningiz. Mana shu kunda esa sizni qutlash uchun o'zingiz kutgan, o'zingiz so'ragan san'atkor, xonanda Imronni taklif etmoqchimiz. Marhamat. Imronni so'ragan edim, qarasam kirib keldi. Xursand bo'lib ketdim o'ziman. Rahmat Imronga ham. Mazaq bo'ynadim. Xursand bo'lganim uchun bilmadim. Yoqda o'tirib ham tushayik, o'ynayik deyordim-da. Xursand bo'lib ketdim. Imron kelmaydi deb o'ylamadim. Baxti bo'ladimi, yo'qmi deb. Imronga ham katta rahmat kelib ketgani uchun. Hammani o'ynatib, qizdirib davrani xursand qilib chiqib ketdi hamma. Ko'zlarimga boqib, xayollarida oqib, qayoqlarga ketasan erashkim. Men aloqa yubirarkanda men ham bilmasak ekanman. O'zlari aliga ekan, oyjon, surpriz qilamiz deb borsam shunaqa dedi. Xursand bo'lib ketdim. Xursandmisiz dedi. Voy, xursandman dedim. Xursandlar ushalganiga xursandman bolalarim. Sizlarga ham ming rahmat. Ichal to'y qo'yib borganmiz ham o'ynamagandi. Bugun birinchi marta o'ynaganini ko'rdim. Chiroyli o'ynar ekan. Bir umr kutganman. Mana shu karantin boshida to'y bo'lib, nima, kattaroq to'y qilishga nima bo'lmadi, imkoniyat. Shunga qizimga armon bo'lib qolmasin, dedi deb yozuvdik. Baxtliman ko'rsatuvga. Armonlari ushaldi bugun kelib. Baxtlimiz ijodkorlariga mingdan ming rahmat. Mana shu qizimga o'xshab armon bilan yashayotganlar, armonlarini ushaltirganlari uchun baxtli oilaga aylantirib, amalga oshirib berganlaring uchun mingdan ming rahmat deyman. Davrada katta gavhar, kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta
bitta o'zi, bitta o'zi malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosolmas, uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosolmas, uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar. Mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha. Onamga gul berayotganda hayajon ko'rdim, yig'lab yubordim, xursand bo'ldim. Birinchi to'yni uni gul berish nimadashda bo'lmagandi. Buni ustidan ancha chiroyli bo'ldi. Onamning ko'zidan xursand bo'lganini, hayajonni sezdim. Qirolicha, shuni orzu qilgandim. Syomkada ham rost aytgan edim. Ko'pchilikni oldida onamga gul bersam, hammani oldida degandim. Ushaldi deb. Akrombek Kinobahor Baxtlimiz loyihasi sizni yana bir orzuingizni amalga oshirmoqda. Demak, hamkorimiz Saida Gold do'koni tomonidan taqdim etilayotgan nikoh uzuklarini qabul qilasiz, marhamat. Aytam, nikoh uzugini olib keldi. Qaynakamni qizi ochib turib taqayotganini ham qanday bir hayajon bo'ldi. Nabog'or ham xursand bo'ldi, orzulari ushaldi. Sen bilsang ko'rgan yo'llarimiz namuna, ko'plarga dars bo'lib o'tilgan. Sening baxting uchun kurashmoq men uchun sharafli urushdan yutmoq. Buni ham orzu qilgandim. Xo'jayinim taxmagan deb aytgandim. Bu orzuyimga ham yetdim. Rahmat hammasi uchun. Rahmat baxt uchun. Rahmat baxt uchun. Rahmat baxt uchun. Yonimda bo'lib borliging uchun. Vals birinchi to'yimni tushmaganman. Buni ustidan tushdim. Boshqacha bo'ldim. G'alati bo'lar ekan, qandaydir odam boshqacha bo'lib ketar ekan. Rahmat baxt uchun, yonimda bo'lib borliging uchun. Valsga tushish shu jarayon ham yoqdi menga. Orzularim ushaldi. Kesayotganda hazil qilgim keldi. Jahliga tegay degandimda sal qiziqroq bo'lsin. Bars ko'ngildagidek bo'ldi. Rahmat baxt uchun. Rahmat baxt uchun. Rahmat baxt uchun. Yonimda bo'lib borliging uchun. Oq ko'ynak kiyish edi orzuyim. Armon bo'lmaydi deb o'ylayotgansiz, to'y bo'lsa, boshqa bo'lsa, ichingiz zil ketar ekanda, sirtingizda yig'lolmasangiz ham baribir ichingizda armon bo'lib qolardi.
Bugun Navbahorning chehrasida haqiqiy bahorni ko'rgandek bo'ldik. Tinimsiz yoqqan yomg'irdan keyin quyosh chiqib, kamalak ko'ringandek bo'ldi. Uning barcha so'raganlarini Baxtlimiz loyihasi muhayyo qildi. Oq ko'ylak, nikoh uzuklari, volidalarga gul hamda Imronni tashrifi. Kecha bular kelinimiz uchun qo'l yetmas bir orzu edi. Bugun esa ro'yobga chiqdi. Kuyovimiz birinchi to'yi bu qadar chiroyli va fayzli bo'lmaganini tan oldi. Demak, Baxtlimiz jamoasining harakatlari besamar ketmadi. Azizlar, agar to'y borasida sizni ham armoningiz bo'lsa, unda bizga Telegram orqali murojaat qiling. Biz albatta siz bilan bog'lanamiz. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.